Xullas, o'rtoqlar, bugun Senorga u mandan kutmagan sovg'ani bermoqchiman. Ketdi. To'g'risini aytmay chaqirding. Oldin mana buni taqib ol. Bu aytgancha bu gullar sanga. Rahmat. Ko'zingni boylashimiz kerak. Nima? Zarur. Lekin bekor qilyapsan-da, Ibrohim. Ko'rinmayaptimi? Hayajonlanyapsan. Hech narsa ko'rinmayaptimi senga? Yo'q, faqat розовый такой. E. Kel, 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 kel. A, Ibo! Nimani ovozi edi u? Ibo! Tayyormisan? Sizlar tayyormisizlar? Nimadir kelyapti-da. Ay, kelyapti. Senorni endi qo'yi bor, o'rtoqlar. Bu qo'yga nimasini qo'yamiz endi? Aa! Sen qo'yma. Va xafa bo'lib qoldi. Ey, qo'ying qolib ketyapti, Senor olib ket buni. Qo'rqaman jinni buni. Uyga olib ket, брат lar ham ketishadi, bo'ldi. Qara, kamerani o'chirib tursa, so'yib bersin, go'shtini olib ketaman. Xullas, tabriklab qo'yasiz, Senorni bugundan boshlab qo'chqori bor. O, lekin dumas katta ekan.